Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, chorva ishqibozlari, akalar. Sotilgan joydan mana video qilyapmiz. Yangi qo'ramizda mana shu 10 tasi bir joyga, bir qo'raga sotildi, akalar. 4 million 300 ming so'mdan. 4 million 300 dan bir joyga ketdi. Marg'ilonga, xudo xohlasa, ertaga доставка qilib beramiz. Bugun 23 fevral, haftaning dushanba kuni. Akalar, ha, bu yoshlari 7-8 oy atrofida. Telefon qilaverasizlar, akalar. Mana 4,5 million so'm qora variantidan bor, akalar. 4,5 milliondan kelishadigan jihatlari bor. Bo'g'oz desalaring, bo'g'ozdan bor. 24 soat qo'ramiz sizlar uchun. Xizmatda, akalar, telefon qilaverasizlar. Bo'g'oz 2 tishdan boshlab 8 tishgacha variantidan bor. Ona bola so'raganlarga mana arashanlardan bor mana. Ko'ryapsizlar, akalar. Qorasidan sanang, qorasidan. Ko'ramiz universal, akalar. Kallaga qiziqqanlarga 79 ming so'mdan killasiga, akalar. Tortib beraveramiz. Telefon qilaverasizlar. Layk bosib qo'yasizlar, layk bosganga yana ham yo'lda qilib beramiz.